eng oxirgisi yakuniy so'zim bu loyiha yopilishi kerakmi degan savolga javob ko'pchilik tashabbusli byudjetni yo'qotish kerak open byudjet bo'lmaydi deyishyapti yaxshi ularni ham fikrini hurmat qilamiz gap yo'q <laughs> lekin bitta narsa tashabbusli byudjetni yopish kerak deyayotganlar aslida nima xohlayapti mana shuni sizga tushuntirib beraman va agarda siz ham tashabbusli byudjetni yopish kerak deyayotgan bo'lsangiz hozir gaplarimdan keyin bir o'ylab ko'ring qay darajada to'g'ri narsani so'rayapsiz tashabbusli byudjet yopilsin degani nima degani xalqqa byudjet pulini ya'ni xalqni soliqlaridan yig'ilgan pulni boshqacha aytganda xalqni pulini qayerga sarflashni xalqqa ishonib bo'lmaydi buni hokim bovomiz hal qilib bersin deb so'rayapsiz tashabbusli byudjet yopilsin deganini ma'nosi shu ya'ni xalqqa ishonch yo'q xalqni o'zini aqli yetmaydi pulni qayerga sarflashni xalqni o'ziga umuman vakolat bermaslik kerak byudjetni taqsimlashda umuman xalq ishtirok etmasin bizni pulimizni oliyjanob amaldorlarimiz hokimlarimiz vazirlarimiz hal qilsin deb so'rayapsiz rozimisiz shunga ya'ni sizni pulingizni qayerga ishlatishni sizni o'zingiz hal qilmaymi siz umuman bunda ishtirok etmaymi sizni pulingizni qayerga sarflashni qaysi maktab birinchi remont bo'lishini qaysi yo'l birinchi qurilishini to'liqligicha amaldorlar hal qilaversinmi sizni xohishingiz shumi avval biz aytar edik mana bu korrupsioner rahbarlar hamma narsani o'yin qilyapti falon joyga yigirma yilda ham o'ttiz yilda ham davlat puli yetib bormayapti falon maktab ro'shnolik ko'rmayapti voy dod derdik endi xalqni o'zi hal qilishni boshlaganda xalqni o'zini ovoziga ega bo'lganda endi yana xalqni o'zi chiqib yo yo yo' yo' yo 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 bizlaga ishonmanglar xalqqa umuman ishonmanglar xalqqa vakolat bermanglar xalqdan vakolatni olib qo'yinglar marhamat yana amaldorlarga beramiz deb so'rayapti nima degani bu nega unaqa deyapsizlar yoki tushunib aytyapsizlarmi yoki tushunmasdan aytyapsizlarmi men aksincha so'ragan bo'lardim tashabbusli byudjetda mahalliy byudjetni o'ttiz foizi ishlatilyapti o'ttiz foiz kam ya'ni atigi o'ttiz foizini xalqni ovozi bor qolgan yetmishini amaldorlar hal qilyapti men bunga rozi emasman teskarisi bo'lishi kerak yetmish foizini xalq hal qilsin o'ttiz foizini mayli u bu xarajatlarga hokimni o'zida mablag' qolsin hokimliklarda degan bo'lardim siz butunlay yopishni so'rayapsiz butunlay xalqdan ovozni olishni so'rayapsiz butunlay xalqdan vakolat xalqqa vakolat bermaslikni so'rayapsiz kechirasiz unaqa qilmang men tushunaman bir toifa insonlar bor haqiqatdan jonkuyar insonlar ular aytyaptiki tashabbusli byudjet yaxshi gap yo'q men bunga qarshi emasman faqat uni takomillashtirish kerak xato kamchiliklarini to'g'rilash kerak to'ppa to'g'ri men ham bunga to'ppa to'g'ri yuz foiz qo'shilaman ya'ni tashabbusli byudjet hozirgi ko'rinishida ideal emas uni ayrim jihatlarini qayta takomillashtirish kerak gap so'z bo'lishi mumkin emas biz bu fikrga qo'shilamiz ammo butunlay yopish kerak nima o'zi bu xalqni tilanchiga aylantirib qo'ydi hamma sarson qildi davlat o'zi qiladigan ish xalqqa topshirdi yo'qolsin tashabbusli byudjet bu gaplarga men mutlaqo qo'shilmayman bu gaplar aksincha xalqqa endi erkinlik vakolat berilayotgan joyda bolta urishdak gap shuning uchun kimda kim, kim agar tashabbusli byudjet yopilsin deb so'rayotgan bo'lsa qayta o'ylab ko'ring yaxshilab o'ylab ko'ring siz aslida nimani so'rayotganingizni o'ylab ko'ring yana aytaman siz o'sha qo'zichoqni bo'rilarni qo'liga cho'ponni qo'liga emas bo'rilarni qo'liga topshirish haqida talab qilyapsiz kechirasiz men bunga qo'shilolmayman Bu umuman olganda bugun ancha suhbatlashdik ayrim joylarida haq joyim bor ayrim joylarida nohaq joyim bor Uh, hola is that